Assalamu alaikum, hörmətli televizor köygüçülər. Görüp atqanınla Erkin Asiya Radiosu Tor televiziyasının Abdullah xəbərlər proqramısı. Məzkur proqramımızda muş bir həftə jarayonida radiomuzda anlatılgan bir qism mühim xəbərlərni əsiltib ötdümiz. Mən Erkin. Mən Gülçehra. Uyg'urlar diyoridagi diniy asabiylikka qarshi turish harakati jarayonida Uyg'urlar orasidagi hukumat ro'yxatiga ilingan qonunliq diniy zotlarning tutqun obyektiga aylanayotganligi ma'lum bo'ldi. Aşkarlanışça bu xildagi tutqun harakatlari hozir chet el bilan aloqasi bo'lgan savdogarlarni nuqtaliq nishon qilmoqda ekan. Yaqinda Qirg'izistondan qaytgan bir qism Uyg'ur savdogarlar Ulug'char chegarasidan o'tgan hamon qo'lga ilingan. Muxbirimizning ahvol egallashi jarayonida qo'lga ilinganlarning sonining ko'pligidan ularga sot ichib ulgurmayotganligi. Shuning uchun javobgarning ismi yozilgan o'rin bo'sh qoldirilgan sot hukmlarining har qaysi soqchixonalarga tarqitib berilganligi ma'lum bo'ldi. Bir qism Uyg'ur muhacirlari Xitoy hukumat doiralarining yaqindan buyon chet ellardagi Uyg'ur faoliyatchilar va ularning da'vo ishlariga doir ahvollarni egallash uchun chet ellardagi Uyg'urlarga har xil yo'llar orqali yaqinlashishga uringanligini dalilladi. Ma'lum bo'lishicha, Xitoy josuslik organlarining xodimlari Amerika, Yevropa va Turkiya qatorliq joylardagi Uyg'urlarga telefon qilib, o'zlari uchun axborot to'plab berishni, bo'lmasa ularning vatandagi urug' tuqqanlarining tutqun qilinganligini aytgan. Xitoy doiralari buninglik bilan cheklanib qolmasdan yana chet ellardagi Uyg'urlar uchun har xil muhojirlar tashkilotlarini qurib, o'zlariga Uyg'urlardan yontayoq bo'lganlarni izlamoqda ekan. Xitoy Kompartiyasining 19-cı qurultayıga avatilgan atalmış Şinjan vakillar umiga tarkibidagi Uyg'ur va Qozoq vakillar Uyg'ur diyoridagi mavjud masalalarni o'tirg'a qo'yishning o'rniga Xitoy hukumati ijro qilayotgan bostirish tadbirlariga minnatdorlik bildirgan. Uyg'ur diyori bo'yicha 3 xil kuchlarga qarshi turish uchun xat yozish shamolini boshlagan Obulqosim Mattursun bo'lsa, o'ziga o'xshash kadrlarning Xi Jinping va Xitoy Kompartiyasiga sodiq ekanligini bildirgan. Uyg'ur vaziyatini kuzatib kelayotgan analizchilar va faoliyatchilar bu vaqtda so'z qilib, bu xil yolg'onlarning buningdan keyin texmi qattiq bostirish siyosatlarining o'tirg'i chiqishidan derak beradiganligini ilgari surdi. Qozog'istondagi Xalqaro Turk Akademiyasi yaqinda O'rta Osiyodagi Turkiy Jumhuriyatlar uchun 15-asrgacha bo'lgan umumiy turk tarixi nomli o'rtaq darslik kitobini ishlash haqida muhokama yig'ini ochgan. Xitoy mutaxassislar darhol buningga qarshi maqola e'lon qilib, bundaq darslik kitoblari pan-turkizm tushunchasining yomrishiga sabab bo'ladi degan fikrlarni olg'a surgan. Shuningdek, Uyg'urlar bilan turklarning munosabati yo'qligini ta'kidlagan. Chet el mutaxassislari bu haqda fikr qilib, qadimgi turkiy xalqlarning tarixini Uyg'urlarsiz tasavvur qilishga bo'lmaydiganligini, Xitoy hukumatining buningdan tashvishga tushishining ojizatsizligini ta'kidladi. 25-oktyabrda Ispaniyaning Mallorca shahrida turmadagi Uyg'ur ziyoli Ilhom To'xta haqida yig'in chaqirildi. Yig'inga o'quvchilar, kishilik huquq faoliyatchilari qatorliq har soha kishilari qatnashib, Ilhom To'xtaning qo'lga ilinishi hamda Uyg'urlarning navbatdagi ahvolidan xabardor bo'ldi. İtaliyaning poytaxti Rim shahrida ochilgan ezilgan millatlarning bugungi vaziyati nomli yig'inda Uyg'ur faoliyatchilar Uyg'urlar hozir duch kelayotgan og'ir besimlar haqida shu joydagi xalq tafsili ma'lumot berdi. Uningdan boshqa Gollandiyaning Rotterdam shahrida va Germaniyaning Berlin shahrida Uyg'ur naqshi musiqa va usul san'ati orqali Uyg'urlar masalasi shu joydagi xalqlarga anlatildi. Amerika Davlat Majlisiga qarashli Tom Lantos Kishilik huquq komiteti 26-oktyabr kuni maxsus Uyg'urlarning kishilik huquq masalasi bo'yicha guvohlik berish yig'ini o'tkazdi. Yig'inda so'z qiluvchilar rasmiy axborot organlaridan ma'lum bo'lgan uchurlar asosida Uyg'urlarning barliq huquqlarining tartib elinganligi, butkul Uyg'ur millatining qattiq kontrol ostidagi usti ochiq turma muhitida yashayotganligini jonliq faktlar orqali bayon qildi. Yig'in riyosatchilaridan Amerika Avam palatasining a'zosi Randy Haltgren bugungi guvohlik berish yig'ini orqali Amerika hukumati va davlat majlisiga mushu masalalar haqida maxsus bir parcha taklif loyihasi tayyorlaydiganligini bildirdi. Muhtaram televizor ko'ruvchilar, yuqorida Erkin Asiya Radiosi Tor televiziyasining Abdullah xabarlar programmasini ko'rdinglar. Kelar hafta ko'rishaylik. Xayr xo'sh. Xayr xo'sh.